Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, ahli YouTube. Mana keyingi programmasi zakazlarimiz tayyor bo'lyapti. Ish juda avjida ketyapti, ketishiga qaramasdan. Mana bu yoqda ustaklarimiz mikrofon chiqarishyapti. Bu programmasimiz qalinligi 0.4, rangi mokrasbal. TMZ narxiga keladigan bo'lsak 1 kvadratni 57 ming so'mdan chiqarib beraveramiz. 7 ming so'mdan chiqarib beraveramiz 1 kvadratni. Hozirgi zakazimiz mana 2000 kvadratdan oshiq ekan. 8.5 metrdan chiqarib beryapmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, sarlahada nomerlarni yozib qoldiramiz, aloqaga chiqib olasizlar. Bu mana chizib qo'ymaslik uchun, yuzda mana shunaqa rezinka qo'yib qo'yamiz.